Assalomu alaykum obunachilarimiz va YouTube kuzatuvchilarimiz. Sog' salomat bo'lsalar. Yana bir yangi obyektimizga keldik. Bundan bir hafta oldin mana shu betonlarni qo'yib ketgan edik. Endi blokda terish jarayoniga keldik. Bloklar tumbalarni bosamiz, xudo xolasa. Yana hovlini terigan bor, bir 8 metrcha, uni ham terib beramiz. Ustalarimiz keldi ishni boshlashga. Klyankalarni qo'ydik tagida. Egasini talabiga binoan. Biz qo'ymasa ham bo'laveradi. Klyanka kerak emas bu yerga. Tak, bloklarimizni narxlarini aytib o'tganmiz. Balandligini 2 metr qilib teramiz. Har bitta stoykani arasini 2,5 metr. 3 metr qilib qo'yib beramiz. Mana bloklarimiz kelgan, instrumentlarimiz hammasi bor. Aravalar bor. Kimda qanaqa taklif savollar bo'lsa kommentariyga yozib qoldiring. Javob qaytarishga harakat qilamiz azizlar. Bizni kuzatishda davom eting. Musofirda yurtgan yurtdoshlarimizga sog'lik salomatlik tilaymiz. Oila borlariga sog' salomat qaytsin. Yangi ishimizni boshladik, xudo xolasa. Yangi videolar chiqarib boramiz. Xayr, sog' salomat bo'ling.